Fight! Finish him. Fatality. Kuyov, yaxshimisiz, turing. Siz meni ayamadingiz. Endi uzr. Nima o'zi tayinlamayapmiz? Qizim kuyovim bilan Yaponiyadan kelyapti. Samuray ekan. Voy, samuray. Ha. Kim edi o'zi samuray? Sharmanda qilasiz, kuyov. Ana, opacham, pochcham bilan Yaponiyadan keldilar. Voy, o'sha qizim. Konnichiwa! O'zbekcha salom senchi. Assalomu alaykum ada. Qani mani kuyovim? Naruto! Konnichiwa. Ada kuyovingiz tepakan ekan. Точно samuraymi? Sumochiga o'xshyapti-yu. Sumochidan kiyimi bo'lmaydi. Ha, buni kiyimi bor, samuray bu. Shokkai wa desu ka? Kochira wa nachichi, giru wa nani desu? Bunaqa gaplar multfilmda eshitganman. Qanaqa multfilmda? Voy, multfilm ham bormi? Michorishi. Urushi? Kim bilan urushyapsan? Bizga sakrayapsanmi? Kuyov, kuyov, ey, ey. Mehmon olib kiring, ichkari olib kiring. Bojiz bo'ladi, ey. Qo'yda ishtok yo'q-ku. Mana bilib-bilib cho'p olib kelman. Kuyov, qizim Yaponiyadan kelyapti. Ha, oldi ishimni shov qo'yapsiz. Qani go'shtli oshlar? Bularga unaqa ovqat og'irlik qiladi. Ey, chapillab tur gaplashyapmiz. Ataylab qilgansiz. Ana qarang, maza qilyapti-ku. Ey, sho'rlab tur gaplashyapman. Ada, Yaponiyada qancha sho'rillatib yetsa, shuncha ovqat mazali chiqqanini bildiradi. Bizda shuncha befarosatlik bo'ladi. Anikacha hozira. Voy, ey, adashingni qilma, ha. Ada o'zingiz bosing. Kuyov, ko'zimdan yo'qoting. Cho'p tashiyman hozir men buni. Stand up. Kono baka yaro. Damaka. Taqirma hozir qo'shilib chiqadi-ku. Choy ham jonga tegdi. Sake! Tushunmadim, kim shunaqa qilmoqchisan? Sake! Qo'y, qo'y, qo'y. 50 50 yurmaysanmi? Ninja chilipashka bo'lib yurmaysanmi? Ninja! Ninja. Qizim, nima qilasan shu xom semizni? Ada, kuyovingizni ko'ngillari rosa ochiq, ham mehribon. Mayani kite! Ada, ko'rdingizmi? Siz maqtagan kuyovingiz jangga chorlayapti. Agar urushmasangiz, duq bo'lar ekansiz. Jadduq demagandir? Etdi, o'zim eshitdim. Men jangdan qaytmayman. Mana Habibulloh Yamakasi deyishadi. Qaynotangga nima qilding? O'z kuyovim qo'l ko'tardi. Bitta ko'ynagingiz bor edi, o'shani ham yirtib tashladi. Ada, xafa bo'lmang. Bilaman, kuyovingiz xato qildilar. Hay! Qizim, ko'zim ko'rinmasa. Ada, sizni xursand qilish uchun Xonsaroy muhabbat shahri loyihasidan uy oldilar. Siz uchun. Hay! Nima? Mani qaynatam bitta uyga sotiladi deb o'ylaysizmi? Nima bo'lgan taqdirda ham o'z otasiga qo'l ko'tardi. Bu kechirib bo'lmaydigan narsa, to'g'rimadi? Siz bilan shuncha yil yashab, biron marta qo'lim uchun tekkizmaganman. Siz bo'lsangiz bitta uyga sotilib ketdingiz. Xoinsiz, sotqinsiz, tushundingizmi? Kuyov, mana shu uyni qizim bilan sizga bermoqchi edim. Qachongacha ikki kuyov bo'lib yashaysiz? Rost ada. Voy, men sizni yaxshi ko'raman. Senga rahmat, Naruto. Bering. Qani, siz ketsangiz zerikib qolaman da, shu uyni olmaymiz, shu uyni olmaymiz. Yo'q, men har hafta kelib turaman, rahmat. Qani, har shanba kelasiz. Yotgani kelasiz, yotgani. Bo'ldi, bo'ldi. Hey! Ay, nimadir kiryapti. Qilich, qilich, qilich. 踊ってない夜を知らない。踊ってない夜が君にいらない。